Assalomu alaykum, akalar. Mana trendga chiqib turgan traktorimizni ko'rsatamiz. Birinchi o'rinda parasini qishaytirib kelibdi shahid bolalar. Mana unda hozir. Endi buni ma'lumotlarga keladigan bo'lsak, mana bu 8 ga 3 20 MTZlar oldi balon diskasi. Jo'li ведущий emas, jo'li diskasi bo'ladi, masalan. Mana motorlarimiz o'sha анджанский nasos deyiladi. Remelli. Mana remindan harakat oladi. Mana mutta peredasi. Ramalari. Jiguli pompa ketadi. Suvni zakonni aylantiradi. Mana suv issiq emas. Mana radiator, Tiko radiator moslaganmiz. Mana statorga o'tadi. Mana o'zi ag'daruvchi 32 enshi 28 lardiki. Ha, ham o'sha MTZ 28 lar raspitali. Birga bir ag'daraveradi. Buni balon qanaqa tushadi desalar, bu balonimiz orqasida plans bo'ladi. U qalin temir turibdi mana. Ko'rishlar mumkin. O'shani teshigiga moslab, teshilib moslanadi. Korobkasi o'ziniki родной. Ko'tarib tashlaydi. Kabinkalari o'zimizni qo'ldan chiqqan. Chiroyli, o'ta go'zal holatda. Ishlari mana birga bir. Как 82 desa ham bo'laveradi. Mana shu holatda. Qiziqqanlar bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Shunaqa sotiladigan texnikalar ham bor. Nomerlarni beramiz, gaplashaverasizlar o'zlar.